Zakot haqida savol beradiki, ajoyib bo'ladi-da. Kelib so'raydi. Domla bunday qilsa zakot berish kerakmi? Ha, berishingiz kerak. Mana bu narsamdan berish kerakmi? Ha, berish kerak. U qanoatlanmaydi. U biz oldimizdan chiqib boshqasini ham oldiga boradi. Yana so'raydi. 10 ta domladan so'raydi. Shu bittasi bermaydi, siz qo'yaverasiz deguncha so'raydi. O'sha domla zo'r chiqadi ekan, aytadi, mana shu domla haqiqiy ilmli. Bermaslikka qaror berdi-da u. Holbuki bu Allohning farzi-ku. Aslida zakot berib rohatlanish kerak. Zakot berib mazza qilish kerak. To'g'ri, ko'pga o'xshab ko'rinadi. Zakotni berishlik, 40 dan birini ajratib olishlik oson narsa emas. 40 millioni bor odam 1 million berish kerak deb o'ylaydi. Va 1 million beraman, 100 millioni bor, milliard puli bor odamlar bor. O millionerlarimiz bor, qancha-qancha pul bor. Agar hisoblab chiqsa juda katta pul ko'rinib ketadi. Shuning uchun aytadilar-ki, shuncha pulni berib yuboramanmi? Ha, buni men pijona terim bilan topganman. O'zim mehnat qilib topman. Yo'q, birodar, buni sizga Alloh berdi. Razzoq berdi. Allohning bergan imkoniyati bilan siz bu pulni topdingiz. Endi o'shlarga aytamizki, tasavvur qiling. Mana bir joyga bordingizda bir odam sizga pul berdi. Birodar, mana shu 10 million pul sizga dedi, o'zingizning pulingiz. Orqasidan yana 1 million berdi-da, mana bu 1 millionni falonchi-falonchilarga berib qo'yasiz, omonat deb berdi. Siz kelasizda o'sha 1 millionga ham meni ehtiyojim bor, shuni berib yuboramanmi demaysiz, chunki haligini omonat qilib berib topib berasiz. Qalbida turadi shu, birovniki shuni berib qo'yishim kerak, birovni haqqi degan narsa turadi. Lekin zakotga xuddi shunaqa qaramaymiz. Zakot, azizlar, o'sha xuddi Alloh taolo mana bunchasi seniki, lekin mana bu falonchiniki, kambag'allik, uni berib qo'y deb beryapti. Sizniki emas u. Alloh uni omonat qilib beryapti, bu saniki emas deb. Shuning uchun shu o'rinda zakot oladigan faqir miskinlar xijolat bo'lmasdan olish kerak. U nariga zakot berayotgandan emas, siz Allohdan olyapsiz. Bir xilga odamlarga zakot desa o'zi muhtoj. Ha, men zakot olmayman. Nega? U sizning haqqingiz. Alloh ajratib qo'ygan haq. Shuning uchun uni oling. Zakot beruvchining haqqiga duo qilishlik bilan Allohga hamdlar ayting, mana shunday dinda shariatni berib qo'yganligi uchun. Agarki hamma musulmonlar zakotni, buyurilgan sadoqatlarni o'z o'rnida bajarsa, bugungi kundagi dunyodagi hamma iqtisodiy muammolar chiroyli hal bo'lgan bo'lar edi. Kambag'al boyga nisbatan nafrat bo'lmasin. Boyni yomon ko'rmasin. Ana shuning uchun hammamiz zakotga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Bu, azizlar, kambag'alning haqqi. Zakot degani o'zi tarjima qilsangiz poklash degan ma'noni beradi. Poklash, saqlash ma'nolari ham bor. Ehtiyot qilish ma'nolari ham chiqishi. Nima uchun? Demak, o'sha zakotini bermaguncha haligi molingiz poklanmaydi. Qo'yni, molni so'ymasdan yemaymiz-da. Bo'g'izlaymiz, keyin yeymiz. Harom o'lib qolsa uni yemaydi. Bo'g'izlamasdan yemaydi, qurbonlik qilyapti. O'shini ham zakot deydi arablar. Ya'ni o'sha bo'g'izlash ham poklash, qonni chiqarib poklash. Agar zakotimizni bermasak poklanmaydi. Shuning uchun albatta zakot berish kerak sizlar. Alloh sizni zakot berishlikka loyiq qilib qo'yganligi uchun Allohga shukr qilib berish kerak. Alloh Qur'oni Karimda 30 ta joyda zakotni alohida zikr qilib o'tgan Qur'onda. 27 ta joyda Qur'onda namoz bilan birga keltirgan. Aytadiki, "Sa'izubillah va aqimis solata va atuz zakata va ati'ur rasula la'allakum turhamun." Namozni to'kis ado qiling va zakotlaringizni bering. Mana shu namoz bilan zakot ikkalasi doim birga keladi. Lekin biz
namozga juda ham e'tibor beramiz, afsus zakotga bunaqa e'tibor bermaymiz. Mana namoz o'qiyotganlarimiz ham, o'sha zakot bermayotganlar ichida juda ko'pchiligi zakotni tushunmaydi. Bersa ham o'sha namozdagi darajada o'rganib bermaydi. Namozni o'rganamiz, masalan, farzini bilamiz, vojibini bilamiz, qachon sajdaga sahv qilish kerak, tahoratli bo'lishlik kerak, qiblaga qarash kerak, namozni vaqti kirish kerak, hammamiz bilamiz, o'rganamiz. Lekin zakot ham mana shu 5 ta ustundan bittasi azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam buniyal islomu ala xomsin, islom 5 ta ustun ustiga qurilgan degan. Mana shu ustundan bittasi zakot. Buni ham o'rganib o'sha ta'limotini bilib berish kerak. Ana o'shunda Alloh haqqazza va jallaning buyrug'iga bo'ysungan bo'lamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Iza addayta zakat faqad qodayta ma alayka." İmam Hakim bilan İmam Bayhaqi rivoyat qilgan bu hadisda Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytibdilarki, molingizni zakotini ado qilsangiz va tahqiq zimmangizdagi burchni bajaribsiz dedilar. Zimmamizdagi burchimizni bajargan bo'lamiz mana shu zakot berishligimiz bilan. Imom Abu Hamid Ghazali rahmatullohi alayhi Alloh taolo o'z bandasiga jon ato qiladi va mol ato qiladi. Mana bu badaniy ibodatlar, namozlar, boshqa badan bilan bo'ladigan ibodatlar mana shu jonga bo'ladigan shukr. Moliyaviy ibodatlar esa o'sha bergan moli dunyoga berilganiga shukr bo'ladi. Agar kimki zakotini bersa, azizlar, o'sha zakot albatta Alloh haqqazza va jalla tomonidan qabul bo'lar ekan, sizni mana bu dunyoyingizni himoya qilib qo'yadi. Himoya qilib qo'yadi. Mana shu Toshkentda bo'lgan voqeani bir nufuzli bir inson menga aytib berdi. Bir paytlar dedi, bir bozorda bir do'kondorlar qator rastalarda savdo qilib turganda birdan o't ketib qolgan ekan. Odamlar vahma qilgan, dotu fug'on qilgan, kimdir do'konidan mollarini olib chiqqan, yugurgan, chopgan, jonini qutqargan. Faqat birgina inson do'konini oldida choy ichib o'tiribdi. Odamlar kelib, "Ey, qanaqa odamsiz? O't ketyapti, o't alanga kelyapti, do'koningizga ketib qoladi. Narsalaringizni olib chiqing, joningizni qutqaring" desa, "Yo'q. Men hammasini zakotini berganman. Allohning va'dasi bor, zakot berganda saqlaydi. Alloh va'dasiga xilof qilmaydi." O'sha odamni do'koniga kelib to'xtagan ekan. Buni qanchagacha odamlar gapirib yuradi. Men o'zimni shaxsan guvohligimda bir inson bir kuni mana shu zakot haqida gapirganimdan keyin oldimga uchrab turib, bir amri ma'rufda gapirgan edim, kelib aytdilarki, "Domla" dedi, "haq gap ekan shu" dedi. Men dedi, o'sha zakotimga ajratib qo'yganligim uchun hamma yo'q baloga uchradim, bir o't ketdi, lekin o'sha zakotini bergan pullarim saqlanib qoldi. Zakotini berib ulgurmaganlarim yonib ketdi dedi. Alloh taolo buni balodan saqlaydi sizlar. Chunki uni o'sha sizni bermagan zakotingizda narigi bechoraning haqqi borda. Kambag'alda haqqi bor. Biz uni bolasini pulini yeb qo'yapmizda. Biz uni dorisini pulini yeb qo'yapmizda. Biz uni ehtiyojini yeb qo'yapmiz. Shuning uchun albatta zakotini berishlik kerak. Zakot nafaqatgina molimizni saqlash, bu dunyoda bizga izzat va ikrom, balki oxiratda ham juda katta foyda. Alloh taolo aytadiki, "Sa'izu billah, fallazina amanu minkum va anfaqu lahum ajrun kabir." Bas sizlardan iymon keltirganlar va infoq ihson qilganlarga katta ajr bor. Hadid surasida Alloh aytibdi, katta ajr bor. Mana shu ihsonni qivorishlik. Bu jigardan bo'ladida bu pul yaramas. Buni juda berivorish qiyin. Sanovrasiz, o'ylanovrasiz, bersammi, bermasammi deb. Bir xilga odamlar aytadiki, "Ha, men" deydi, "ihson qilyapman yili bilan" deydi. "Qancha ihson qildim" deydi. "Yo'q, birodar, u ihsoningiz sizga nafil. Ha, siz nafil namoz o'qib turib bo'ldi, men namoz o'qimayman demaysiz-ku. Aytaylik, kechqurun tahajjud o'qiyapsiz turib, men tahajjudni zo'r qilib o'qib qo'yapman, endi besh mahal namoz o'qimayman deya olmaymiz. Nima uchun? Chunki bilamiz, aqlan bilamiz. Bu besh mahal farz.
Bu yan kutu şuna kadar siz ihsan kılışız mümkün, kimlergedir sadaka kılışız mümkün. Lekin malı dünyayızı hesaplar çıkıp oturup hammasını koşup kırıktan birini veremen deyişlik. Bu hakiki ibadet. Ana koşun buna zekat bacarıladı. Niyeti bilen. Zekat şer'i istilafda koşu nisabki yetken maldan şeriat belgilegen miktarını bir insange osa haktar bogenge mülk kılık berişlik bilen adab olan. Bir kılgıyla sorab koladı. Halancı da karzın baradı. Şunu zekat doğrunu ki otkiz varsan boladı mı? Boladı. Eğer sizde kimdir karzı var beri olmayıp bu becara. Ozu karzdarge bir yardan beriş gelir. Lekin siz onge varıp aldın berin de ona. Mesela kimdendir $1,000 hakkınız var al almayapsız. Şu $1,000'da zekat kılaman desiz. Haliki adam da türüptü. O varıp haliki adamge $1,000'da beresiz. Bana bu sizge zekat deyiz. Ana onu agenden ki kabul kıgenden ki yine gel insaf kısa bana o şey nümamı verseniz deyiz. O yine ki sizge haligini kayıtları versin. Mayla o deyiz. Kayıtları vermeseyim onun mülkü o. 500'ünü beri koyganı 800 zaman indi hapa bu mez dese indi mi kola uğraz. Buna kayan buldu. Şunun için elbette o şu zekatını cüde itibar bilen ada kılışınız gerek. Bu cüde yem nazik mesele. Resulümüz aleyhisselam ayet dediler ki kay bir kişi halal pakten sadaka kılsa. Elbette Allah Ta'ala halal pakten başkanı kabul kılmıyor. Sayı hadiste takitleniyor. Halal-ı Pak'tan sadaka kılsa deyip duru arkasından eğitip koyuyordu. Allah halal-ı Pak'tan başkanı kabul kılmıyordu. Aslında bu sadaka ihsan halal-ı Pak'tan buluşuk gerek. Kim bana şunu kılsa deyip Allah o sadakanı 10 kolu bilen kabul kılıp oladı. Allah 10 kolu bilen kabul kılıp oladı. Eğer o bir tane hurma bulsa hem Rahman'ın kefti de ösedi. Hatta ki tağdan hem kette bulup katta bir savobga aylanadi. Xuddi biringiz toycha yoki botaloqni tarbiya qilganingizdek deb. Bu joyda bir nozik jihati bor, hadisda sharhi kerak. Alloh o'ng qo'li bilan oladi deganda arablarda shunaqa odat bor ekan, biror bir narsani o'ng qo'li bilan olish degani o'sha chiroyli qabul qilish ma'nosida. Ya'ni Alloh azza va jalla o'ng qo'l bilan qabul qildi deganda mamnuniyat bilan qabul qilish, sovg'ani mamnuniyat bilan qabul qilishlikda aytiladi. Va kaftlarini orasida deganda bu ham majoziy ma'noda aytilyapti. Ya'ni Alloh taologa siz bitta xurmoni Alloh yo'lida sadaqa qilib qo'ysiz, Rahmon o'z kaftini orasiga olib uni katta tog'dek qilib yuboradi deyapti. Xuddi botaloqni boqib katta qilganda qadimoqchi. Ya'ni Alloh yo'lida qilgan sadaqangizni ozginasini ham Alloh uni ko'paytirib qabul qiladi. Ana shuning uchun Alloh haqqi azza va jalla buyurganidek ado qilishligimiz kerak. Zakot berilgan mulk boylik kambag'allar haqqidan poklanadi, ko'payishga sabab bo'ladi, turli ofatlardan saqlanadi. Hasan al-Basri naql qilishicha tobiinlardan uzot aytadilarki حسنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة وأعدوا للبلاء الدعاء دیگه کلر یعنی مال‌لرینگیزنی زکات بیرشلیک بیلن حمایه قلین بیمارلرینگیزنی صدقه قلشلیک بیلن دوالین بلالر تولقنگی خاکسارلیک ایل دعا و التجالر بیلن پیشواز چقین یعنی اوشن زکات منا اول دایتیک حمایه sadaqa baloni qaytaradigan narsa. Kasallikni shifosini qaytib beradigan narsa. Balolar kelganda duo qilish kerak. Shuning uchun albatta zakotni berib borishligimiz kerak. Lekin Alloh saqlasin. Mana shu zakotlarni bermasa ham u og'ir gunoh qilgan bo'ladi. Ham bir musulmonning haqqiga xiyonat qilgan bo'ladi. Rasulimiz aleyhisselam aytadilar ki es-sahiyyu qaribun min Allah qaribun min an-nas qaribun min al-janna ba'idun min an-nar. Sahovatli kishi deyapti Alloh taologa yaqin, odamlarga yaqin, jannatga yaqin, do'zoxdan uzoq sahovatli kishi. Wal bakhilu ba'idun min al-janna, bakhil esa jannatdan uzoqdadir. Ba'idun minan nas, odamlardan uzoqdadir. Qaribun minan nar, do'zaxga yaqindir.
ولا جاهل سخي أحب إلى الله من عالم عابد بخيل. يعني o'zi johil bo'lib, ya'ni ilmsiz bo'lib, biroq sahih kishi o'zi olim bo'lib, obid bo'lgan odamdan ko'ra Allohga mahbubroq deyapti. Sahihni yaxshi ko'rarkanda Alloh haqqasiga. Shuning uchun albatta ko'proq saxovatli bo'lishimiz kerak sizlar. Ayniqsa bugunlik ro'zalik kunlarida, Ramazon kunlarida ochlikni his qilyapmiz. Qo'shnimiz nima bo'lyapti? Qarindoshimiz nima bo'lyapti? Akukamizning holi nima bo'lyapti? Mana shunday narsalarda biz boxabar bo'lishimiz kerak. Keyingi paytda alhamdulillah mana shunaqa targ'ibotlar kuchayib, ko'pchilik saxovat yo'liga o'tyapti. Ko'pchilik saxovat qilyapti, lekin ana o'shini joyiga qilishni o'rganishimiz kerak sizlar. Bu ihson sadaqat yetim yesir beva bechora kambag'alda haqqi. O'shlarni topib bersakgina ado bo'ladi. Boyga berib qo'yish kerak emas. Muhtoj bo'lmaganga berib qo'yish kerak emas. Uni eng joyini o'zini topib berishligimiz kerak. Mana agarki Alloh saqlasin. Azizlar, boy bo'lib turganingiz bo'lsa, Allohga shukr qiling va zakotni berishlikda harakatida bo'lingki, agar mabodo zakotni bermasak muttafaqun alayhi bo'lgan bir hadis bor. Vayt. Ma min sahibi kenzin la yuaddi zakatahu illa uhmiya alayhi fi nari jahannam fayuj'alu safaiha fayuqwa biha jambahu wa jabhatuhu hatta yahkum Allahu bayna ibadihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. ثم يرى سبيله اما الى الجنه واما الى النار. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim bir boylik jamg'argan bo'lsa, xazinasi bo'lsa, boyligi bo'lsa, uni zakotini ado etmasa, qiyomat kuni o'tdan tamg'a qilinadi va yon boshiga, peshanasiga hamda orqasiga bosiladi o'sha to'plagan narsasi o'tdan qilinadi. Va bu bir kuni 50 ming yil kunga teng bo'ladigan qiyomatga qadar davom etib turadi. Bir kuni 50 ming yil bizni hisobimiz bilan bir kuni o'sha to'g'ri mahsharga, bir kuni 50 ming yil. Mana shu ish davom etib turar ekan shu tamg'a bosilishlik. Zakot bermaganga. Toki Alloh taolo keyin ularni o'rtasida hukm bo'lgunga qadar davom etadi. So'ngra u yo jannatga yoki do'zaxga qarab ketadi. Ya'ni hukmlar tugagandan keyin. Shuning uchun albatta dinimizni ko'rsatmasida azizlar bu zakotni ado qilishligimiz mas'uliyat. Mana hozir Allohga shukr qilib bu kunlarda bir hisob kitobingizni chiqaring. Zakotni berishlikda bir harakatini qiling. O'zingizda bu haqida ma'lumot bo'lmasa ahli ilmdan so'rash kerak. Men boshida ham aytdim, bu bir yilda bir marta bo'ladigan narsa, esingizdan chiqib qoladi. So'rash kerak. Domla, men nimalarga zakot beraman? Mana shuncha dunyoim bor. A bir xilgi xonadonlarda aytaylik, otasida ham alohida mablag' bo'lishi mumkin. Xotinda alohida mablag' bo'lishi mumkin. Farzandlarda alohida mablag' bo'lishi mumkin. Bu har bir boy bo'lgan, balog'atga yetgan oqil kishi beradigan sadaqa, o'zi berish kerak. Ba'zan oilani boshlig'i o'zinikidan berib qo'yadi-da, o'ylaydiki, bo'ldi, hammadan bo'ldi. Yo'q, agar siz o'zingizda alohida mablag'ingiz bo'lsa, o'zingiz bering. Bu majbur bu, bu farz bu. Berishlik kerak. Zakot oltindan, kumushdan, savdo uchun boqilayotgan mol-hollardan, ishlab chiqarilayotgan barcha turdagi mahsulotlardan, naqd pullardan, do'kondagi sotiladigan ashyolar, u atrofa bo'lsin, kiyim-kechak bo'lsin, va boshqa shularga o'xshash hamma narsalardan zakot beriladi. Yo o'sha sotilayotgan narsani o'zining qiymatidan yo o'zini olib beradi. Kundalik asli hojatiga kiradigan narsalar qo'shilmaydi. Masalan, kundalik asli hojatga nima kiradi? Uy-joy. Uy-joy o'zimizniki. Yoki bo'lmasa avtoulov, bu ham hojat aslimiz. Sog'on sigir. Uy ichini bezash uchun qo'yilgan matohlar, bisotida o'g'il qiziga atalgan sovg'a sarpolar, yeyish uchun saqlab qo'yilgan oziq-ovqat mahsulotlari, mana bularga zakot berilmaydi. Zakot azizlar, tijorat molidan beriladi. Masalan, sizni
İşiniz maşine fırışlık. Maşine satarsınız oğlum. Üyünüzde iki de koşunca maşine türgen olsa, siz bu maşinelerini aylantırıp satıp türgen olsaydı, şimdi bu maşine size ticaret malizge aylanıp kalır. Lekin mini bir yürgen olsaydınız ondan vermeyiz. Tursa, tursun. Ne mani ki eğer siz ticaret maksadı da kılıp türgen olsaydınız onu verirsiniz. O şu narsalarda hamması bir yıl tölgenden keyin hisoblab çıkılıp kırıktan biri albatta verilişliği gerek. Ticaret niyetinde bulmayanca verilmedi. Şimdi sihlariz olsa, işlep çıkarış korxonalariz olsa, undagi dastgohlardan yani stanoglardan, başkalardan verilmedi. Çünkü onu işlep durursunuz. O şundan çıkan mahsulatizden oygen faydadan verirsiniz. Dokondor bo'lsangiz bir do'koningizdagi qolgan mahsulotlarni o'sha qoldiqlarini bir hisob kitob qilib qo'ying. Hammasini chiqarib zakotini bering. Inshaalloh o'sha keyingi yilga Alloh sizni yana mana shunaqa zakotga qodir qiladi. Kambag'alni bo'ynini ko'tarasiz.